Mana buni 50 ta desak bo'ladi. Ha, bu qo'ydim, bu qo'yamizni 50 ta desak bo'ladi. Metr. Asl ushlang, ushlang, asl ucha buni metr bo'yini ko'ringda. Mana. Visoyda bu qo'y. Mana. Mana. Qo'yis qo'y. Mana. Surxondaryo bormi, Qashqadaryo bormi, O'zbekiston bo'yicha 100, 200, 500 ming yaqin shogirdlari bor. Shunday. Bu inson kameraga ko'rinishunchalik xohlamaydi, lekin sahnaning orqasida kimdir kanali bloka tushib qoladi, yopilib qoladi, million obunachi tushib, nima qilishini bilmay qolganda mana shu akamiz shunday ochib beradi mana. Zo'r, gap yo'q. 7. Ha, 87. Besi ham shunday. Besi ham shunday. Ha, besi kamida. E'tibor bering sog'liqlarga. Qani tishini ko'rsatingda? 8 tish qo'y bu. 3 tish qo'y. Ha, ustiyari ko'z tishi bormi yo'qmi? Bor, bor. Bor, ha, ko'z tishi bor. Asalga mana. Ko'z tishi bor ekan. Ko'z tishi bor. Ha, qaraysizlar. Ko'zni dummasiga qaraysizlar-da. Hozir shu besida bu semiz emas bu. Bu akamiz do'stim bo'ladi. Ha, bizning kanal do'stimiz Qashqadaryodan Barakali Hisori qo'ylari guruhpasidan o'sha kanalni ochganimizdan beri admin bordi, keldimiz bor. Asrojon, yana bitta savol sizga. Xalqimiz, yurtdoshlarimiz yaxshi qo'ydi, qoni tozasini, toza hisori qo'ydi qidirishadi. Shunday qo'ydi, sotib olish uchun yana qanday maslahatlar berasiz? Nimalarga ko'proq e'tibor berasiz? Fikrlarini kommentariyada yozib, qanaqa xato kamchiliklar bor? Kelinglar Surxondaryoga mehmon bo'linglar. Qo'y omasalari ham o'sha Surxondaryoni qo'y go'shtlarini yeb ketinglar. Barakali Hisori qo'ylari guruhpamizga a'zo bo'lishni unutmaysizlar. 90 man baland. Yo, 90 chiqmaydi bu. Mana kanalimizda ishonchli, ishonchli yigitlarni terib-terib shu paytgacha sartaroqqa qilib bo'lganmiz. Men o'zim Qarshi shahrida turaman. Asosan Hisori qo'y sohasida naslchilik bilan shug'ullanaman. Ha, 4 ta pocha, mana oyog'i uzunligini hisobiga. Bu 4 ta pocha, kalla pocha. Uni oladi, kesib tashlaydi. Mana bu tana taroziga chiqadi. Ha. Asrorjon, endi avvalambor qo'shqorlik nihoyatda go'zal. Tarixga so'z ojiz, deydimi? Endi qarang Asrorjon, shu qo'shqorni shunchalik darajaga keltirish uchun yana qanday tavsiyalar berasiz? Qanday yo'llarni qildingiz? Odamlar bilsin shuni. Qanday mehr berish kerak, tamom e'tibor berish kerak. Buni yemishiga, keyin uni vaqt soatlari qanday bo'ladi masalan? Agar e'tibor bersa, odam hayvonga mehr bera olsa, hayvon ham sizga mehr beradi. O'rtada aloqa bo'ladi. Qo'shqorni tushuna oladi. Baland aytsangiz ham gaplasha oladi. Ichiga kirib ketadi. Nima istaydiganini sizga aytadi. Просто siz buni tushuna olishingiz kerak. Yoshligidan faqat qo'ylarni izidan yurgan, dalada yurgan qo'shqormi yo ozroq-ozroq xashak berib yem bergansizmi shu qo'shqorga? Yo'q, qarang. Bu faqat bir mahal kechqurun yeydi. Ha, bir mahal. Ha, qo'ziligida yemagan. Yemagan. Qo'ziligidan sutdan ajralgandan keyin boshlanadi uni. Ha. Sutdan ajralgandan keyin qaytib ketmasligi uchun bir mahal yeyiladi. Agar hozir bu ikki mahal yesa, bu o'sha normadan o'tib ketadi. Keyin bu uzoq yil davom ish bermaydi. Hozir menga bu tishi to'kilib ketsa ham, tishi bo'lmasa ham ish berishi uchun shuni ishlab beryapman. Hozir men buni 150 kilo qilib qo'ysam, erta chora paytiga 180 kiloga chiqarib qo'ysam, ertaga 8 tishga borib qo'ychiqor o'zi semiz odam yaramay qoladi, shuni ham xulosa qilaman. O'zini besini ko'tara olmasdan. Zo'r. Asrorjon, avvalambor rahmat. Xalqimizga shunchalik darajada informatsiyalarni beryapsiz. Endi bir Hisori toza qo'ylaringizni ham bir ko'rsataylik. Mayli. Chiqaring. Mashalloh. Hozir aytib qo'yingda, menga qarang. Hisori qo'y olyapsizmi? Hisori qo'yni olib ketyapsizmi? Olib borib, bir haftada bir ovqat beryaptimi ular? Qo'yingki bunday bo'lib qoldi, bunday bo'lib qoldi, deyapti. Bugun
Asrorjon, tiymi-tiymadi. Keling endi. Mikrofonni topib oling. Topib oling. Ikki tomonga o'tib olasiz. Endi qo'ylarimiz haqida ham bitta chiroyli informatsiya bering, ma'lumot bering. Mana shu qo'yimiz, qaranglar, dusoq qo'y. Ikki tish qo'y. Asror tishini ko'rsatingda. Ikki tish qo'y. Metr topib kelingda, metr qayerda? Metr topib keling. Mana ikki tish qo'y. Bu qo'y hozir bilmadim, menimcha taxminimcha 80 kilo atrofida-da. Ikki tish qo'y endi bu bu juda zo'r natija. Bu 80 kiloning tepasida avvalambor. Juda qalin qalinligiga e'tibor beringiz-da. Bu hozir sal kimgadir kalta ko'rinishi mumkin. Bu qo'y qalinligini hisobiga ko'zingizga kalta ko'rinyapti. Mana bu yerda yana bir ikki tish qo'yimiz bor. Qani? Mana. Ha, yaxshi. Qashdan. Ana, qaraysiz. Qashdan bo'lsa, kimgadir uzun ko'rinishi mumkin, lekin bu bilan buni besini orasida 10 kilo farqi bor. Urgutganlar. Ha, mana. Mana. Ikkalasini ora, mana bu qo'y sizga chiroyli ko'rinishi mumkin, qirq, zo'r, lekin orasida 10 kilo farqi bor. 10 kilo. Sabab nima? Sabab? Sabab bu boshqa. Sal sorti farq qiladi buni. Sorti farq qiladi. Ha, sorti farq qiladi. Shu sortini farqini ayting-da, akalarimiz, yurtdoshlarimiz bilsin. Buni sorti qanaqa, uni sorti qanaqa. Yo, ikkalasi ham sorti buni, masalan, birinchi sort, ikkinchi sort, uchinchi sort edi, elita klassda edi. Mana buni elita desak bo'ladi. Ha, bu qo'ydim, qo'yimizni elita desak bo'ladi. Metr. Asosan, asosan buni metr, bu yerni ko'ringda. Bu qo'y. Bu qo'y. Mana qarang. Ya'ni, mana qo'y. Mana 83. Mana ikki tish qo'y 83. Hozir mana shu VS ham 83 kelib qoladi. Shunday. Ha. Mana shunday. Bu o'zi nima deydi? Zo'r qo'yda. Zo'r. Buni qalinligiga, oldi oyoqlarini kengligiga, o'sha mana to'shlarni orasini mana ora qancha keng bo'lsa shuncha yaxshi. Bu juda kamyob qo'y. Bunaqa qo'yda mana ikkita bor menda. Ikkita bor. Bu rangida emas, sifati o'zi boshqacha. Sifati. Ha, bular kasbasi juda boshqa qo'ylar. Qaray, rangi qop qora qo'ylarimiz ham bor ekanda. Mana shu qo'ylar haqida ham ma'lumot bering, Asrorjon. Qaray mana, gazi bu qo'ylarga nisbatan gazi boshqacha ekan. Ha, bu ham zo'r chiqqan qo'ydimi? Hamma buni yoshi kattaroq. Yoshi kattaroq. Buni yoshi kattaroq. Qo'l metrda qo'ying. Buni yoshi kattaroq. 87. Ha, 87. Besi ham shunday. Besi ham shunday. Ha, besi kamida. E'tibor bering sog'liqlarga. Qani tishini ko'rsatingda? 8 tish qo'y bu. Chiqqan. Ha, ustiyari ko'z tishi bormi yo'qmi? Bor, ha, ko'z tishi bor. Asabiga mana. Ko'z tishi bor ekan. Ko'z tishi bor. Ha, qaraysizlar. Qo'ydi dummasiga qaraysizlar-da. Hozir shu besida bu semiz emas bu. Ha. Bu semirib ketmagan. Prosta oldi orqa qalinligi bir xil. Mana semiz emas, mana dumma mayda. Lekin kim uni 87 kilo deydi hozir? Men tortganman shu qo'yni. Qo'ychalar haqida bir aytib o'ting. Qo'ychalar hammasi qancha qo'ydi, qo'yma, qo'zimi, qo'chqorma qalin bo'lishi kerak, tamom. Qalin bo'lsin. Qalin bo'lsa, oralari keng bo'lsin. Ular mana junni qancha qirriq bo'lsa shuncha yaxshi. Keyin yana bir hozir qarang, hozir oktyabr oyi keldi. Buni qirriqligini ko'ryapsizmi? Qashmaydi, o'sib ketmagan junlari nima bo'lsin. Bunaqa qo'y unga nisbatan og'ir keladi. Asrorjon, yana bitta savol sizga. Xalqimiz, yurtdoshlarimiz yaxshi qo'ydi, qoni tozasini, toza qisori qo'ydi qidirishadi. Shunday qo'ydi sotib olish uchun yana qanday maslahatlar berasiz? Nimalarga ko'proq e'tibor berishsin akalarimiz? Avvalambor amallar niyatga bog'liq. Niyatni to'g'ri qo'yishsin. Qo'y olaman deganlar, men 10 ta qo'y olaman emas. 10 ta zo'r, sifatli, kasbli va zo'r niyatni xuddi shunday qilib qo'yishsin-da. Aldanishmasin. Hozir bunaqa holatlar ko'rib turibsizlar, ijtimoiy tarmoq, Telegram juda ko'p bo'lyapti. Hech qachon birovni haromdan topgan puli halolga yuqib qo'ymaydi, haloldan topgan pul haromga chiqib ketmaydi. Bu o'zi Alloh taolosi shuna to'g'rilab qo'yadi. Niyati yomonniki niyati yomonga chiqib ketadi, suvdiki suvga, sutdiki suvga tushadi. Bo'ldi, qisqacha gap shu. Endi qarang. Yana ham to'liqroq ma'lumot bering, qo'ychalarga, bo'ynlariga, tumshug'ining holatlariga, nimalarga ko'proq e'tibor berish kerak? Tishini ko'rsating. Tishini ko'rsating. Tishini. Surxondaryo qo'ylari mana, tishini ko'rsating. Qani, tishini ko'rsatingda. 4 tish qo'y. 4 tish ekan. 4 tish qo'y, 2 yillik qo'y. Mana bo'yini ham ko'ramiz. Ha. Mana qaraysizlar, natijalar. Qo'lingizni qo'ying, mana metr. Kim qo'l qo'yadi? Orqadan bir qo'l qo'yaylik. 90 man baland. Yo, 90 chiqmaydi bu. Mana 90. Bu ham 85 plus ekan. 85 plus. 88 chiqyapti. 85 plus aka. Nima mana 85 plus. Buni ham qaraysizlar.
Маш қойдың қамасы өзімі қош қорымдан қошке. Құда қаласы бұның нәтижасын көреміз. Шу көйге қарап, өзі көй тәлләшкен нема кетіп ол беріш керек, көр қорып өрсін. Манаши каналдан қойылған жігітлеріміз хамасы бен мола телефон қысаларыз, ұшы нарқыға келісаларыз, шу қойылған қыбері орашады хамасы. Хеч қайынсынсы йоқ демайды. Каналымызда ишончылы жігітлеріні теріп-теріп шүпәткечі сартыропқа қылып көгенбіз. Чүнкі халықты айылдайдығы олары шыққан бізді бошымызда, бошқады. Біз сартыропқа қылып көгенбіз каналымызда. Құрман үйді ұстар, біз қысқаша, манашы, Асрар Донаев, қонадонайға келіп, қысқаша. Лотырақ, ең біттен әрсен айтып өтпекті, ең біттен әрсен. Бір қылла, бөй кәтті қойды қысқы яқты. Қысқа да өзі болу келді. Зұр қой дейді. Йо, бөй кәтті амас, Асрар. Бөй кәтті астанам үшін. Бөй кәтті астанам үшін. Бойы кәтті бұса зөр сөбіленмейді. Ой, оңа қамас. Бойы майдан, бөлеке кәтті қойды кесіні беріп қойады. Құрғасы ма? Оланы шынақы беріп қойады. Шүгі бітті қойады. Сүйәкі бетті бар береді. Сүйәкі бетті бар береді. Мана, қойды қалылығыны көрепсі ма? Қойды қалылығын. Лекен бұны бойы мана барынке қолы қойын, 80... Мана, көрепсің ба қуатлығын. Мана боренке 80 плюс деген, мана. 80, 80, 80, 80 чықы. Мана, тор қойдым мы? 83 чықы, 84 пашты. 83, 80 плюс мана боренке. Бой қатты қоймаз, лекен қойды қалынлегеге қарайын. Қой қалын қойды. Мана бұл таны таразыға шығады. Таны таразыға шығады. Мана бұй майда қойлардан бізді бұр. Бұй майда сен бұл қамасы қатты қапдамаз. Қой қатты бұсы жүр бұлады дегені бұл. Достар, мен мана үш каналымға, мана Асрардан әйтті қызларының, шаруаларының құрсаты еппан, қонадонларға меймоне кейгенміз. Асрардан әйтті қызларының әзірі бәкіліп, мана үшінде қойларды, яқшыларыны мана малымотларды қолда кейінші әйті өте еппіз. Алқымыз білсін, шынарсаны түшінсін деген мақсатта әйті өте еппіз, достлар. Бізді каналымызға, Асрардан әйтті каналыға, достлар, Кем агар тоза хисори қой, яхши қой олмоқчи бўлса, мана каналларимизни кузатишингиз мумкин. Вохани қойлари Асрардонаев, Асрарджон энди Вохани қойларига, Сурхандарё, Қашқадарё қойлариге биттагина таъриф бериб ўтинг, ўзингиз. Сурхандарё, ўзи Воха, Қашқадарё қойлари, ўзи мана бу ерда Тожикистон, манача Хисор тоғида, булар ўзи шу халқ селексияси бўйича яратилган қойлар. Катталиги жиҳатидан дунёда биринчи ўринни эгаллайдиган қой зоти ҳисобланади. Улар элита, биринчи, иккинчи, учинчи сортларга бўлинади. Нархлари ҳам, баҳолари ҳам худди ўшандай ҳар хил сорт бўлади. Бизларда мана шу нимада Сурхандарё, Қашқадарё мана бу тоғда, бу яғи биз Сурхандарё бўлсак, бу яғи сира Қашқадарё. Ойбек. Битта тоғ ажратдикда. Шу тоғ бўлмаса эди, ҳозир 2 соатга етиб келардингиз. Мана шуни. Сурхандарё, Қашқадарё қўйлари иқлимга иссиқ жиҳатга юрган, мослашган. Булар иссиқ шароитдан салқин шароитга борганда биз Россияга борсак, оқариб чиройли бўлиб, бир бошқача накачинни бола бўлиб қоламизда. Салдатлар ҳам иссиқ жойдан, салқин жойдан иссиққа келса, улар куйиб қорайиб Қойларымыздан құтты үшінде біздан бошқа шараевке шыққанды, қойларымыз фақат кені бой ештігенізді 100 кг тепасыда болды, дегенде 70 кг соғылды, яна бола бақып. Маралдақы нәтижелерге тез. Нім үшін бұла таби инстинкті болды, дала шараевкеде үрген, ұй шараевке жүді тез мослашады, жүді тез өзгарып кетады. Бұ хама шараевке. Лекен, Uy şaroitida, mayda joyda yurgan qo'ylarni olib kelib dalaga haydaysiz, ular sekin hammasi qaytib ozg'inlashib, siz xohlagan natijani bermaydi. Bu qo'ylarimiz immuniteti baland, ana shu immuniteti baland degan hisobiga ham har qanday sharoitda tez moslashib ketib, siz baraka topasiz qo'ydan. Muhimi o'sha mehr berish kerak, shunda mana, mehr bering, mana. Ana. Mana.
qochmaydi. Gaplashadi. Bu siz bilan gaplashadi. Ana, nima demoqchi? Rahmat deyapti, o'g'la bo'linglar deyapti. Lakni bosinglar deyapti. Laydi gumbillatinglar deyapti. Gumbillatinglar deyapti. Mana. Gap bo'lishi mumkin. Tushunish kerak-da buni. Asrorjon, men to'g'risi mana shu Surxondaryoga keldim, xonadoningizga keldim. Mana kumush knopka bilan tabrikladik. Shuncha mana elimiz, xalqimiz, yurtdoshlarimiz o'tirishibdi, mana shu yerga tomosha qilib o'tirishibdi. Sizga rahmat. Xalqimizga xizmat qilishdan avvalambor umuman charchamang. Ishlaringizga omad, kanalingizga omad, rivojlanavering, oldinga ketavering hamisha. Biz sizni hamisha qo'llaymiz. Sizni chiqarib olayotgan qo'ylaringizni zoti zo'r his sori qo'ylarni hamisha biz qo'llab-quvvatlayveramiz. Azizjon, butun millati do'stlar, har birimizga shunday qo'ylar nasib qilsin deb kommentariyalar o'z fikrlaringizni qo'yaverasizlar. Do'stlar, biz bu qo'ylarni hozir to'liq ma'lumotini Asror Danayev hamkasbimiz bilan aytib o'tamiz. Mana qo'shiq orzuvi akalar. Agar mumkin bo'lsa chiqarmasa deyman. Nasiga aytsa. Ko'tarmaydi deb til bosh. Ustoz zo'rma men hazrat ona bizni qaysi hazrat ona. Ya unda o'zgarmaydi. Bir yigit bor edi o'zimizdan Surxondaryodan. Aka, borsa mehmonga boraman dedi-da. Shunchaki prosta hech narsa, xolis Allohga samimiy gaplashganmiz. Keyin Toshkentdan bir yigit qo'y olib bering deb keldi. Bu yoqdan bu asadan daqing mana bu yigitimiz o'sha kuni kechasi kirib keldilar. O'sha kuni kirib keldilar. Assalomu alaykum, hurmatli Asror Danayev obunachilari, mana Botir Shodiyev akamiz obunachilari, mana bugun Asror akamiz uyiga mana aytganda to'y qildi, kumush knopkani yuvdi, festival o'tkazdi. Shunga biz ozgina bo'lsa ham qissamizni qo'shganimiz uchun xursand bo'lib keldik mehmondamiz. Asror akaga omad tilaymiz. Mana biz xolis inson Alloh yo'lida shunchaki bir tanish orttiraylik deb bir suhbatini olaylik deb mehmon bo'lib kelib, shu Asror akani YouTube olamiga, shu YouTube da kanal ochishiga biz ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shib kanal ochib bergan insonmiz. Asrorjon, endi uzr, gapingizni bo'laman. Asrorjon, o'zingiz bitta chiroyli qilib tushuntiringda, sizga nima degan bu kishi? Mikrofonni olib tushuntiringda. Nima degan? Birinchi nima deydi u kelganmiz? Kelganimizda bu kishi boshqa kanallarda adminlik qilib hech qanday pul olmay xalqqa yordam berib yurardi. Men Rossiyadan kuzatib bu insonlarga mehmon bo'lib kelganman. O'shanda aytganman, Asror aka, bu mehnatingizni qandaydir baholanishi kerak. Har bitta narsani mehnatning bahosi bo'ladi. Men keling, men sizga bir kanal ochib berayin. O'sha kanalda mehnatingizni ko'rsating, xalqqa foydangizni ko'rsating. Xalq sizni shunchaki tashlab qo'ymaydi, sizni qo'llab-quvvatlaydi deganimda Asror aka, mayli bir ko'raychi, Allohga tavakkal deb ochuvdik. Mana Asror aka, siz ochib bergansiz kanal. Shu darajaga yetishdi. Bizda ham kanalimiz bor edi. Biz Rossiyaga ketib to'xtatib qo'ydik. Surxondaryo bozor degan kanali boshlash kerak-da. Surxondaryo degan bozor degan kanalimiz bor. Agar malol kelmasa o'tib obuna bo'lib qo'ysalaringiz, nasib qilsa biz ijodni davom ettiramiz. Asrorjon, sizni YouTube olamiga kirib kelib shunchalik darajada kanal ochib qo'yladi ko'rsatishingizga shu yigit sababchi bo'lgan ekanda aslidan o'kamiz. Har bir narsaga bir narsa sababchi. Kimdir sababli ish qilgan ekansiz. Hozir mana shuncha obunachi, shuncha xalq, shuncha narsa o'sha sahna ortidan deydi-ku. Sahna ortidan sababchi bo'lgan asli inson mana shu butun katta rahmatlar, duolar aslida bizdan oldin mana shu bizni orqamizdan turgan odamlarga bo'lishi kerak.
Qarang, siz kanal ochgansiz, kanal ochgansiz. Bu kishi ochgan, bu kishi ochib bergan, siz tushunmaysiz. Tushunmayman. Tushunmagan holda yuritishni boshladingiz, keyin kanalingizni yana ham rivojlanishda Ortiq Nurmatov ustozimiz sababchi bo'lib qoldi, to'g'rimi? Ha, Ortiq Nurmatov. Ana shu Ortiq Nurmatov ustozimiz sababchi bo'lishgan. Surxondaryo bormi, Qashqadaryo bormi, O'zbekiston bo'yicha 100, 200, 500 ming yaqin shogirdlari bor. Shunday. Bu inson kameraga ko'rinishunchalik xohlamaydi, lekin sahnaning orqasida kimdir kanali bloka tushib qoladi, yopilib qoladi, million obunachi tushib, nima qilishini bilmay qolganda mana shu akamiz shunday ochib beradi mana. Zo'r, gap yo'q. Biz de hem ustozimiz bo'ladi. Hammamiz ustozimiz. Ustozimiz, qani olish kerak. Hozir repetitorga bolalarni berishdan oldin o'sha repetitorning natijasi ko'riladi-da. Qani nechta o'quvchisi o'qishga kirdi? Ha. Mana endi bu shogirdlar men, siz, mana shu butun ko'zga ko'ringan, hamma shu ko'zga ko'ringan insonlar shu kishining shogirdlari. Shavkataga Bekhing akajon, bu akam meni do'stim bo'ladi. Bizni kanal do'stimiz Qashqadaryodan Barakali Hisori qo'ylari guruhpasida o'sha kanal ochganimizdan beri admin borda keldimiz bor. Bu kishi ham o'sha kanal tarafdan, maslahatlar tarafdan do'st achitib gapiradi deganday, xato kamchiliklarimizni betimizga aytib keladigan xolis inson bu. Bunaqa insonlar bo'lmasa Qashqadaryodansiz. Shavkat aka, Qashqadaryo qayerga turasiz? Qarshi shahrida turaman. Assalomu alaykum. Avvalo guruhdoshlar, podpisiklar, hammalarni yaxshi kunlar bilan siylaymiz. Kelinglar, yaxshi qo'zqorlar, yaxshi qo'ylarni olib ketinglar. Men o'zim Qarshi shahrida turaman. Asosan Hisori qo'y sohasida naslchilik bilan shug'ullanaman. Sifatli qo'y, sifatli qo'zi yetishtirish bo'yicha, shunday. Toza sifatli narsa yetishtirish bo'yicha naslchilik bilan shug'ullanaman. Asror aka bilan Surxondaryodagi yaxshi cho'pon akalar bilan birgalikda maslahatlashib, tanlab yaxshi qo'ylarni olamiz. O'shalarni ko'paytiramiz. Ha, seleksiya natijalarini qilib, ko'paytirib, xalqimizga yaxshi qo'ylarni yetishtirib beramiz. Zo'r. Hayotiy tajribaga ega, o'zi birinchi amaliyotdan o'tkazib, xalqqa taqdim qiladigan inson. Uma Asror Donayevlarni orqasida ham mana shu insonlarning juda katta maslahati turibdi, bilimlari turibdi. Bu inson bilimda hammasini hayotiy tajribasini olgan inson bo'ladi. Qashqadaryolik Shavkat akamiz. Do'stlar, biz qo'ldan kelgancha mana shunday Surxondaryoga keldik. Surxondaryo Sarosiya Sharqon shaharchasiga Asror Donayev ukamizni hamkasbimiz xonadoniga kelib mehmon bo'ldik. Mana ko'rdingiz, hamma ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Do'stlar, videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Do'stlar, qo'ldan kelgancha yaxshi-yaxshi ma'lumotlar berishga harakat qildik. Bizni qo'llab-quvvatlab, mana shu videomizga like bosib, qo'ychilik bilan shug'ullanib turgan, qo'y sohasiga qiziqib turgan aka-ukalarimizga videolarimizni jo'natib qo'ysanglar, fikrlarini kommentariyalarda yozib, qanaqa xato kamchiliklar yo'q, kelinglar Surxondaryoga mehmon bo'linglar. Qo'y olmasalari ham o'sha Surxondaryoning qo'y go'shtlarini yeb ketinglar. Barakali Hisori qo'ylari guruhpamizga a'zo bo'lishni unutmaysizlar. Do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat.